Assalomu alaykum, hurmatli Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasining xodimlari, sizlarning 25-oktyabr bayramingiz bilan chin yurakdan qutlab qolaman. Oilaviy sihat salomatlik, baxt, osoyishtalik tilab qolaman. Barcha-barchangizga bayram yaxshi o'tsin. Sport doimo hamrohingiz bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum. 25-oktyabr kuni ichki ishlar xodimlari kuni bilan barcha ichki ishlar xodimlarini tabriklayman. Milliy vatanimizga xizmat qilishdan hech qachon charchamanglar. Ota-onalar baxtiga sog'-salomat bo'linglar. Omad yor bo'lsin. 25-oktyabr ichki ishlar xodimlari kuni bilan chin yurakdan tabriklayman. Hammanglar oila a'zolar baxtiga sog' bo'ling va omon bo'linglar. Avvalambor assalomu alaykum. Hammanglarni 25-oktyabr kuni ichki ishlar bayramini barchalar tabriklayman. Shaxsan biz andijonliklar bilan hammanglarga sog'lik, omonlik tilayman. Sog' bo'linglar, bayramingizlar muborak bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum. Andijon viloyati ichki ishlar xodimlarini 25-oktyabr xodimlar kuni bilan chin yurakdan tabriklayman. Har doim sport bilan shug'ullaninglar va o'zingizlarni, sog'lig'ingizni va jismoniy holatingizni a'lo darajada ushlab turishingizga tilakdoshman. Bayramingiz bilan tabriklayman. Hurmatli hamkasblar, sizlarni 25-oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kasb bayrami bilan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi kasbiy tayyorgarlik bo'limi nomidan tabriklayman. Sizlarni doimo jismonan sog'lom va jangovar shay holda bo'lishingizni tilayman. Sport doimo hamrohingiz bo'lsin.